Qizlarjonlar, man bilan asalligini qaranglar. Man ikkitani o'zim oldim, lekin man bilan необычный ligini, qizlar, shunaqa asalka asalka uzuklar. Man bilan qaranglar, shunaqa man bunga nechi, mana mana buni qaranglar, pandacha. E, shunaqa chiroyli narsalar olibdilar, qizlar, вообще boru jinni bo'lib qolasizlar. Bularni ko'rib to'ymayapmiz borku. Man bilan qaranglar, shunaqangi chiroyli chiroyli uzuklar olganlar, qizlar. Bularni ichida ko'p kumush. Bir xillari ko'p kumush suv yugurtirilganlar, hali bitta ochilmaganlarimiz ham bor. Yana mana qaranglar. Mana bularni qaranglar, qizlar, shunaqa нежный нежный narsalar biram ko'p olganlar. Oddiyroq xohlagan klientlarimiz uchun ham bor. Mana bunaqangi asalcha бантик variantlarimiz bor. Mana buni qaranglar, shunaqangi нежный, qizlar. Mana bularni qaranglar, shunaqa chiroyli, вообще ko'rib borku ko'zimiz to'ymayapti o'zimizni ham. Mana. Xullas, mana shu yerda hammasi shunaqa tovar.